Assalomu alaykum, Transformers Education kanali abonachilari va texnika texnologiya o'quvchi yoshlar. Men ismim Do'qul Javohir. Transformers Education o'quv markazining Samarqand filialida o'qituvchilik faoliyatimni olib boraman. Biz bugun robototexnika xonasida hozirgi zamonamizda global muammolardan bo'lib kelayotgan, ya'ni o'sha qurilmalarimizni og'iz orqali boshqarishni ko'rib chiqdik. Masalan, bizlarga bunga hozir o'rganishimiz kerak bo'lgan asosiy tomonlari shundaki, biz masalan avtomobilimizni o'sha garajimizga, o'zimizning uyimizga boramiz. Darvozamizni o'sha telefonimiz orqali, internetimiz orqali uni og'iz orqali boshqarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Buning uchun kerak bo'ladigan qurilmalar: Arduino mikrokontroller, maketli plata, turli xil rangdagi svetodiodlarimiz va masofadan boshqarish uchun kerak bo'ladigan bu statchigimiz va bizga kompyuter kerak bo'ladi. Biz buni boshqarish uchun Aram Voice dasturidan foydalanamiz. Buni kirib, o'z ovozimni yozishim mumkin. Qiziq. Yashil. Sariq. Stop. Biz bu dasturimiz orqali hozirda oddiygina svetodiodlarimizni boshqarib ko'rdik. Kelajakda esa ko'pgina sohalarda qo'llab ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Masalan, oddiygina uyimizdagi lampalarni ovoz orqali boshqarish imkoniyatiga ega bo'lamiz yoki eshiklarimizni esa internet orqali telefonimizga bog'lab ochib yopishimiz mumkin. Agarda sizga bu video yoqqan bo'lsa, like bosishingiz mumkin. Bu video haqida batafsilroq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Biz bilan birga bo'lishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.